Tabrik, qadrli Havoxon Olimova. Sizni go'zal va maftunkor faslda qarshi olayotgan 70-chi bahoringiz bilan chin yurakdan va samimiy muborakbod etaman. Siz tuman madaniyat bo'limi rahbari sifatida ko'p yillar tumanimiz xalqiga xizmat ko'rsatdingiz. Nafaqaga chiqqach ham mahalla tizimida samarali ishladingiz. Ko'ksingizdagi mehnat faxriysi ko'krak nishoni ham fidoi mehnatlaringiz mahsulidir. Kuyunchak rahbar, mehribon ona, faol tashkilotchi sifatida hamisha o'rnaksiz. Sizga sihat salomatlik, uzoq umr tilaymiz. Kulib turgan chehrangizdan tabassum aslo arimasin. Farzand va nabiralaringiz baxtu iqbolini ko'rib, hamisha el e'zozi va e'tiborida bo'ling. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Samimiy hurmat ila Uychi tumani hokimi Muhammad Zokir Mamatxonov. Rahmat. Rahmat. Bugun biz ko'p yillar tumanda madaniyat sohasida samarali faoliyat ko'rsatgan Havoxon opa Olimova xonadonlaridamiz. Bugun Havoxon opa qutlug' 70-chi bahorni qarshi oldilar. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Mana bugun 70-chi bahorni qarshi olyapsiz. Qanday hayajonlar kechyapti shu damlarda? Ochini aytsam, hozir yuragimdagi hayajonni ta'riflashga imkon yo'q topolmayman. Ayniqsa mana tumanimiz hokimi Muhammad Zokir Mamatxonovni tabriklarimni sizlar mana aytib eshitirib, mana hamma oila a'zolarimiz ichida topshirdingiz. Shunaqa hali quvonchdan o'zimni qo'ygancha topolmadim, rosti gap. Men ozgina bo'lsa ham shu kamtarona mehnatimni ko'p qadrlab, shuncha tabriklarni jo'natib, mana sizlar qadam bosib kelganingiz uchun juda ham katta rahmat. Juda ham minnatdorman men. Rahmat. Inson hayotiga nazar solar ekan, o'tgan davrlarga qarab baho beradi. Siz nimalarni topdingiz, nimalarni yo'qotdingiz? Men umuman mana shu hayotimda 40 yarim yil men ishlab turib, keyin pensiyaga chiqdim. Haqiqatda shu davrda juda ko'p insonlarni topdim, qadrdon do'stlarni topdim. Hayotimda men obro' e'tiborlarni topdim. Men ayniqsa mana komsomolda ishladim, rayon partiya komitetida ishladim, kolxozda mana partkom bo'lib ishladim, rais o'rinbosar bo'lib. Undan keyin mana 10 yildan ortiq tuman madaniyat bo'limiga rahbarlik qildim. Shu davrda juda ko'p insonlar bilan xuddi opa-ukam singari bo'ldik-da, juda az kishilarni topdim. Lekin yo'qotganlarim ham ko'p bo'ldi. Ilvolan endi hozir rost gap, hayajonlanib ketdim, aytaman. Mana aytingchi, mana ko'p sohada mehnat qilgan ekansiz. Siz eng ko'p eslaydigan va qo'msaydigan davrlar qaysi davrlar? Meni ko'p, eng ko'p eslaydigan, qo'msaydigan davrlarim endi birinchi o'sha rayon madaniyat bo'limida kutubxonada ishlaganman. Undan keyin mana o'qib, rayon komsomol komitetiga sekretar bo'ldim. Shu paytda komsomol biletlarini almashtirish payti edi. Bizga Moskvadan Chekavli qismi birinchi sekretar Yevgeniy Tezelnikov kelganda, shu o'z qo'li bilan O'zbekistonda birinchi odnetni tugatganimiz uchun shu o'z qo'li bilan faxriy yorliqlarni berib ketgan. Shuni men esimdan chiqarmayman. Undan tashqari mana partiya O'zbekiston kompartiyasining 22 siyosiyga delegat bo'ldim. Undan tashqari mana nuroniy jamg'armasi bo'yicha respublikada birinchi o'rinni oldim ko'rik tanlovlarda. Bunaqa hayajonli voqealar ko'p bo'lgan. Bularni esdan chiqarib bo'lmaydi. Undan tashqari mana nabiralar ko'rdim. Boshqa mana jiyanlar, boshqalar, unday quvonchlarni ham umuman tasavvur qilmayman. Qaysi mana shu onlarni sog'inib yashaysiz? Men umuman shu baribir ishlagan davr sog'inasiz odam. Endi hozir ham ishlamay, mana pensioner bo'lsam ham uyda o'tirganim bilan mahalla komitetida baribir ana xotin-qizlar kengashida a'zoman. Shunaqa jamoat ishlarim ko'proq. Tumanda o'sha Bo'jala maktabiga direktorman. Endi shu ishlarni olib borayotganmiz. Men nuroniy jamg'armasining ishlarida qatnashyapman. Lekin baribir o'sha madaniyat bo'limida ishlagan davrlarni ko'proq eslayman. Nimagaki tumanimiz madaniyatini yuksaltirishda endi ozmi ko'pmi hissa qo'shdim. Men o'sha davrda 1995-yilda maqom ansambllarini tashkil qildik, folklor ansambllarini tashkil qildik. Mana ular hozirgi davrda Toshkentga borib, respublika darajasida hozir xizmat qilyapti. Faxrlanaman ochig'i. Shu hozirgi shogirdlarimdan, mana Elmir Xonjonbekov va Isroiljon Soliyevlardan, qolgan boshqa shogirdlarimdan juda ham faxrlanaman.
qaysi maktabda o'qigansiz va ustozlaringiz kim bo'lishgan? Men avval bizda 28-chi maktabda o'qiganmiz. Hozirgi bog'chan o'rinda, undan keyin 1-chi maktabni bitirganman. Ustozlarimizdan ximiya o'qituvchimiz bo'lardilar. Ona til o'zbek tili va adabiyot o'qituvchimiz bo'lardilar. Habibillina Munirohon oyamizlar borlar. Ma ortiq aykamiz borlar. Boqijon domlamiz, Tursunov domlamiz o'tganlar. Solixon domla o'tganlar, ayniqsa fizikadan. Shu domlamiz juda hurmat qilaman Solixon domlani. Hayotdagi ustozlarimni aytadigan bo'lsam, meni hayotdagi eng o'sha birinchi ustozlarimdan madaniyat bo'limida 1968-yilda ishga kelgan bo'lsam, Muzdenov Xoldirli aka. Undan keyin mana komsomolda ishladim. Xudo rahmat qilsin, Yunuson aka darvesh bilan. Men raykomda ishladim, oliy partiya maktabida o'qib keldim. Raykomda ishladim, Atfatoka egam berdiblar, Vyashina oyamizlar, Ko'kina Nina Vasilovnalar, Alisi Petrovich xolam, ayniqsa shu kishi meni haqiqiy ustozim bo'lganlar, Xivandonni juda yaxshi inson bo'lishgan. Undan keyin mana kolxozda ishladim, Bahriddinaka Olg'ojonov bilan 33 yil kolxozga raislik qilgan bo'lsalar, shu inson shunaqa kamtardilarki, ularni hamisha hurmat bilan yodga olaman. Qanday tilaklaringiz bor? Meni tilaklarim umuman tumanimizni mana hozirgi rahbarlarga, sizlarga doim kuch-quvvat tilayman. Men tumanimizda, respublikamizni obodonlashtirishda, shu 5 tashabbusi prezidentimiz 5 tashabbuslarini amalga oshirishda hammaning kuch-quvvat tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, hamisha yaxshi kunlar bo'laversin. Xursandman.